Boy bo'lmoqchimisiz? Bu yoqqa keling. Muvaffaqiyatli bo'lmoqchimisiz? Siz ham keling. Shu videoni ko'rsangiz yechim topasiz inshaalloh. San qanaqa odamlar bilan yursang, 5 yildan keyin san ham xuddi shunaqa bo'lasan deyishgan. Shundoq ekan, sizga yutuqlarga erishgan, obro'li insonlar ko'p yashaydigan mahalladan uy topib keldim. Ham sentralniy joy, maktab, bog'cha deysizmi, savdo markazlari-yu sport zallariga uzoq emas ekan. Kappon bozoriga ham yaqin ekan. Narxi ham unaqa qimmat emas. Keng mehmonxona, yotoqxona, sanuzeldan iborat mo'jazgina xonadonni ko'ring. 1,7 sotixdan iborat, ichlarini remontlari tayyor. Yangi oilalar uchun zo'r taklif. Oilangiz katta bo'lgani sari uyni ham kengaytirib olaverasiz. Gaz, svet, suv, kanalizatsiyadan umuman tashvish qilmaysiz. Isitish uchun tepli pol qilingan. Narxiga kelsak 28 ming kami bor deyishmoqda. Ekranda raqamlarini qoldiramiz. Bemalol bog'lanaverasiz. Manzil esa Qo'qon shahar, Sherqadam ko'chasi 46-V uy, 18-maktab yaqinida joylashgan. Yaxshi mahalladan uy chiqsa o'rnida olib qo'yaman deb yurgan tanishlaringizga videoni yuborib qo'ying.